Mana shu qo'shiqni ayta olasizmi? Qarang. Endi man antini x, endi antimi x. S1 money mani, S1 money mani. Antonimi X Fox Mox. Bildirdi. Siz qo'shiqchi bo'lmang, qarang. Qo'shiqchi bo'laman demoqchida, qarang, mana qo'shiqni aytingchi bo'lmasa. Damiyon grr, okey. Damiyon grr. Okey. Okey. Damiyon gir okey, Damiyon mir pokey. Qo'lni ham ishlatingda, qo'lni ham. Damiyon grr. Namiyon gir. Okey. Hamyon. Namiyon gir okey, mamon ko'r. Mamoni ko'rib qayerda? Siz aytalab qilasizmi yoki haqiqatda shunaqa qilolmaysizmi? Inglizcha ekan-ku. O'zbekcha aytsin bitta. O'zbekcha. Sevaman daryoday toshib, sevaman balki oshib. Sevaman daryo toshib, sevaman kinmay, sevaman balki o'zim bilmay. Ohangni qilmang, ohangni qilmang.